Bevosita Afg'oniston Eron o'rtasidagi munosabatlar to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, avvalambor Eron to'g'risida to'xtalmoqchi edim. Eron davlati mintaqamizdagi eng kuchli davlatlardan bittasi deb hisoblayman. Masalan, iqtisodiy nuqtai nazardan, masalan, o'sha yaqin sharqdagi Turkiyadan keyingi turadigan eng iqtisodiy salohiyati jihatidan shunaqa Turkiyadan keyin turib hisoblanadi. Qurolli kuchlari mesela armiyasini hisoblaydigan bo'lsak, armiyasi dunyo bo'yicha 8-chi o'rinda deb hisoblashadi. 8-chi o'rindagi salohiyat belgilashadi Eron armiyasiga. Men bundan tashqari men ko'proq uni Eronda diplomatiyasi to'g'risida gapirmoqchi edim, yuritadigan siyosati to'g'risida. Juda ham ancha aqlli, nisbatan olganda ancha aqlli, o'ylangan, o'zini manfaatlarini ko'proq endi asosan o'zini manfaatlaridan kelib chiqqan holda o'ylangan siyosat yuritadigan davlat deb hisoblayman. Afg'onistonda hozir hukumat hokimiyatga kelgan Taliban hukumatı endi o'sha Afg'onistonda doim o'sha tashqi kuchlar ta'sirida vujudga keladigan, shakllanadigan hokimiyatlardan bittasi, albatta tashqi kuchlar ta'sirida yuzaga kelgan deb o'ylayman. Bu tabiiy yuzaga kelgan hokimiyat emas. U shakllantirilgan hokimiyat. Meni fikrim albatta. O'sha birinchi marta kelgan o'sha 99-chi yilda kelgan paytida ham masalan tashqi kuchlar ta'siri bo'lgan vujudga kelishiga. Birinchi kelgan Taliban bilan hozirgi Taliban harakatini farqi bor albatta. Qarashlarida, siyosiy qarashlarida o'zgarish kamroq bo'lgan bo'lsa ham, lekin bevosita o'sha Afg'onistonda ichki siyosatida yuritgan, tashqi siyosatida amalga oshirgan o'sha harakatlarida farq juda ham katta. Birinchi Taliban harakati ancha o'quvsiz, tajribasiz, masalan, ko'proq o'sha nima deydi, diniy ekstremistik guruhlarni to'plami ko'proq bo'lgan bo'lsa, hozirgi Taliban harakatida demak, oliy maqsadi yagona qolgan bo'lsa ham, lekin uje buni bu maqsadga erishish yo'lida uje zamonaviy o'sha yangi usullarni qo'llashdan qaytishmayapti ular. Masalan, ba'zi bir o'sha dunyo hamjamiyati qo'ygan talablarga, misol uchun o'zini qo'ygan maqsadidan ozgina og'ishga ham hatto tayyor. Buni sababi deb o'ylayman, chunki masalan o'sha o'tgan davr mobaynida qariyb 20 yil davr o'tdi, 20 yildan ko'proq vaqt o'tdi. O'sha 20 yildan ko'proq vaqt mobaynida albatta u Taliban harakatini tarkibiga o'sha ko'proq intelligensiya deymiz, ziyolilarni ko'proq jalb qilinganligi albatta mana shu natijalarni beryapti deb o'ylayman. Eron siyosati shundayki, hokimiyatni kuch bilan egallab oluvchi kuchlarga ko'p ham xayrixoh emas. Juda ko'p misollarni keltirishimiz mumkin. Masalan, Suriyada bo'lgan voqea, masalan, o'sha Islom davlati Eronni birinchi dushmani deb hisoblaydi. Eron, to'y Islom davlati, Iroq shom Islom IShID davlatini dushman deb hisoblab, Suriya hukumatiga ko'proq yon bosgan, albatta u yerda yuz bergan o'sha qurolli hatto harakatlarda asosiy rolni Eronni o'sha Eronni qo'llab-quvvatlashi bilan bo'ldi. Moliyaviy, iqtisodiy, harbiy yordami bilan yuz berdi deb o'ylayman. Da bu yerda albatta Amerika Qo'shma Shtatlari ishtirok etdi, bevosita Rossiya qo'shinlari havodan asosan qo'llab-quvvatladi. Bu asosiy baribir ishni shu ishdi deymiz, endi asosiy ishdi, eng qora ishdi deymiz. Eron kuchlari bilan bajarildi deb o'ylayman. Eronni qo'llab-quvvatlagan kuchlar bilan. Xuddi shunaqa, masalan, juda ko'p siyosatidan oladigan bo'lsak, masalan, hokimiyatni kuch bilan majburan almashinishini Eron ko'p qo'llab-quvvatlamaydi. Jumladan Talibonda ham birinchi Taliban harakatini birinchi hokimiyatga kelishida ham Eron Taliban harakatini qo'llab-quvvatlamagan. Bunga sabablari ko'p. Masalan, Eron har doim Afg'onistondagi o'sha Shia Hazar millati bor, masalan, 3-chi son jihatdan 3-chi o'rinda egallaydigan millat, uni har doim qo'llab-quvvatlagan. Hazarlarni milliy harakatida ham, misol uchun, o'sha Erondan juda ko'p quvvat olib turadi, masalan. Forsiy zabon deymiz, masalan, o'sha tojiklar juda ham ko'p, 2-chi o'rinda ularni.
ularni ham qo'llab-quvvatlash holati bor. Eronda Afg'onistondagi nimasi manfaatlari ko'p. Chunki Eronda bir harbiy nima bor? Katta Eron degan siyosati bor. Chunki oldingi o'sha Fors imperiyasini da'vo qiladi. Fors merosxo'ri sifatida o'zini da'vo qiladigan siyosati ham bor. Shu nuqtai nazardan o'sha Forsiy zabon xalqlarni agar oladigan bo'lsak, Fors o'sha imperiyasini oladigan bo'lsak, o'sha qadimgi hozirgi Afg'onistonda shu shimoliy qismi, o'sha qisman unga O'zbekiston hududi ham kirgan masalan bir paytlar Tojikiston davlatining hududi, Turkmaniston qisman bor. Shularni endi tiklash desak sal mubolag'aroq bo'lishi mumkin, u siyosat yuritadi shu katta katta Eron Fors imperiyasini merosxo'ri sifatida shunga manfaatlari bor. Shu siyosat yuritadi. Albatta bu siyosatimiz shunaqa-ku, umuman dunyo hamjamiyatida siyosat qandaydir yerda bo'lib olish emas. Albatta unga xayrxoh bo'lsa bo'ldi. Xayrxohlikka erish asosiysi. Shu birinchi nimada Talibonni qo'llab-quvvatlamagan, natijada Taliban sal reaksion nima bo'lganligi uchun Eron diplomatlarini qatl qilgan holati bo'lgan misol uchun. Natijada oxir oqibat o'sha birinchi Taliban hukumatı mag'lubiyatga uchradi. Bu yerda o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarini amalga oshirgan xatti-harakatni Eron Amerika Qo'shma Shtatlari tarafida uni qo'llab-quvvatladi, masalan, o'sha havodan koridor ochishida, masalan, ochilishida. Chunki Afg'onistonga dengiz yo'li, eng yaqin dengiz yo'li Eron orqali o'tadi, masalan. Eronni nimasi ham o'zgaruvchi, albatta diplomatiyasi shundayki, har doim Eron o'zini manfaatlari yo'lida siyosat yuritgan. Ya'ni o'zini manfaatlariga foydali bo'lgan tomonga manfaat yuritgan. O'zi hamma davlat ham deyarli shunaqa. Mana bugun masalan qaysidir davlat bilan ittifoq bo'lgan bo'lsa, ertaga ras uni dushmaniga ittifoqdosh bo'lib qolishi ham mumkin. Bu siyosat juda ham o'zgaruvchan narsa-da. Bu hammasini tagida o'sha iqtisodiy manfaatlar yotadi albatta. No Eronda tarixan oladigan bo'lsak, bir paytlar masalan Sovet ittifoqi bilan juda ham yaqin munosabatlarda bo'lgan. Orada Sovet ittifoqi bilan buzilgan, Sovet ittifoqi keyin Eron Iroqni qo'llab-quvvatlashni boshlagan, o'sha natijasida Iroqni Eronga gijgijlagan, Sovet ittifoqi ta'sirida Iroq keyin Eronga hujum qilgan masalanda. Eron Iroq urushida ham Sovet ittifoqi Iroq tarafida bo'lgan, Eronni qo'llab-quvvatlamagan, natijada Eron o'zi Amerikani qo'llab-quvvatlashiga erishgan, sobiq Sovet ittifoqi bilan munosabatlar ancha buzilgan. Jumladan Sovet ittifoqini o'sha Afg'onistondagi harakatlarda ham, harbiy harakatlarda ham Eron qarshi harakatlar olib borgan, qarshi siyosat olib borgan. Keyinchalik masalan Amerika Qo'shma Shtatlarini biz yaqin sharq mintaqasidagi Iroqdagi bevosita harakatlarida Afg'onistondagi hatto harakatlaridan keyin Eron Amerika Qo'shma Shtatlariga dushman sifatida ko'rila boshladi. Buni natijasida Eron asta-sekinlik bilan uje Rossiya Federatsiyasiga yaqinlashdi boshladi masalan. Eron Rossiyaning, Rossiya va Eronning misol uchun Suriyadagi hamkorlikdagi hatto harakatlari masalan siyosati Afg'onistonda Talibonni ikkinchi Taliban harakatini ikkinchi marta hokimiyatga kelishidagi harakatlarida masalan Rossiya bilan birgalikda harakat qilganligi to'g'risida faktlari borligi masalan Eronning siyosatini oqilona, ancha oqilona misol uchun qaysidir joyda o'zini manfaatlari uchun oqilona harakat olib boradi. Talibon harakatini hozirgi Afg'oniston hokimiyatiga kelishi to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, albatta biz bu to'g'risida ko'p fikrlar bor, juda ko'p fikrlar bor. Masalan, bu yerda bevosita Eronda roli bor deb asosiy rol Eron o'ynagan degan fikrlar ham bor. Asosiy rolni Rossiya Federatsiyasini o'ynagan degan fikrlar ham bor. Aniq bunga faktlar yo'q albatta, fikr xolos. Bu ekspertlarning fikrlari nimaga asoslanib gapirganligi to'g'risida biz bilmaymiz. Meni asosan shaxsan o'zimni fikrimni oladigan bo'lsam, Amerika Qo'shma Shtatlarini Talibonga hokimiyatni deyarli topshirib ketganligi bu tasodif emas. Amerika Qo'shma Shtatlari shunday siyosat yuritadi, juda ham o'ylangan, hisob-kitob qilingan,
juda uzoqda o'ylab qaror qilingan siyosat yuritadi. Talibonga tashab ketishi tasodif emas. Afg'oniston hududidan Amerika Qo'shma Shtatlari o'zini qo'shinlarini olib chiqib ketgunga qadar, masalan, ancha vaqt o'tdi. Shu yerga tushungacha, masalan, Afg'onistonda Afg'oniston armiyasini qurollantirdi masalan. Juda ko'p qurollandi. 400 mingga yaqin masalan armiyani qurollantirdi. Zamonaviy qurollar bilan, deyarli zamonaviy qurol. Bu armiyani kimga tashab ketish kerak degan qarorni albatta Amerika uje aniq qaror qabul qilib Talibonga bo'lgandan keyin uje men o'ylayman, shu hamma hisob-kitoblar, kelishuvlar amalga oshirilgandan keyingina uni Talibonga tashab ketdi deb o'ylayman. Taliban harakati bu yerda ssenariy o'ynaldi. Bu yerda ssenariy yaxshigina ssenariy o'ynaldi. Dunyo hamjamiyatiga buni ko'rsatildi. Shu Talibondan Taliban kuchi bilan egallangan, egallab oldi hokimiyatni. Endi bu bo'lishi mumkin, albatta. O'ylaymanki, bu keyinchalik bu albatta Talibondan masalan o'sha Eronni o'zini masalan Amerika Qo'shma Shtatlari Afg'onistonda o'zini asosiy dushman deb hisoblamaydi masalan. Eronni asosiy dushmanlardan biri deb hisoblaydi. Men o'ylashimcha Taliban harakatini Eronni boshqarish uchun richaklardan biri sifatida qoldirib ketgan bo'lishi mumkin deb o'ylayman. I natija mana hozir yaqin o'rtada bo'lgan o'sha qurolli mojarolar Afg'oniston Eron chegarasida bo'lgan o'sha Gilmend daryosidagi suv masalan suv talash masalasida bo'lgan qurolli mojaroda ham asosiy sababchilaridan o'sha asosiy bu boshlanishi uchqunlarida 3 kun bunaqa 3 kunlar hali menimcha juda ko'p bo'ladi bunaqa 3 kunlar albatta bu 3 kunlar keyinchalik bu alanga olib masalan misol uchun keng miqyosdagi bir qandaydir qurolli mojaroga aylanib ketmaydi deb ham oldindan biz taxmin qila olmaymiz. Bunga kafolat yo'q albatta. Bunday alangalanib alanga olib ketishidan manfaatdor kuchlar ko'proq masalan. Uni xohlayotgan kuchlar ko'p masalan. Albatta u kuchlar kuzatib turmaydi. Prosta kuzatib qachon alanga olar ekan deb kuzatib turmaydi. Albatta xatti-harakatini qiladi ular. Qandaydir o'ylangan harakatlar, arzimagan masalan harakatlar bilan alanga olib ketishini istab turishadi-da. Ular albatta bu narsani amalga oshiradi. Jumladan ana Afg'onistonda haligacha masalan o'sha janubida aynan Eron bilan chegara hududlarida Amerika Qo'shma Shtatlari o'zini harbiy bazalarini saqlab qolgan masalan haligacha. Rossiya nuqtai nazaridan oladigan bo'lsak, Rossiyaning manfaatlari ham o'ziga yarasha. Rossiya ham juda ham bir reaksion shavinistik deymiz misol uchun. Mani fikrim albatta siyosat olib boradi. Bu ham asosiy manfaati Markaziy Osiyoda. Markaziy Osiyo, ya'ni aynan bizda mintaqamizda o'zini ta'sir doirasini saqlab qolish va uni yanada kuchaytirish. Ta'sir doirasi qachon saqlanib qoladi? Qachon masalan ularga tashqaridan qandaydir xavf bo'lsa? Shu nuqtai nazardan olganda, masalan, Afg'onistonda har doim qandaydir potensial xavf bo'lib turishi Rossiya uchun foydali. Tushunyapsizmi? Shu nuqtai nazardan Taliban bilan Rossiyaning o'rtasidagi qandaydir yaqinlik asosiy Rossiyaning asosiy maqsadi Taliban bilan yaqinligini asosiy maqsadi, uni qo'llab-quvvatlashning asosiy maqsadi shu bo'lishi mumkin. Talibonlarda misol uchun oldida turgan asosiy bitta katta bir muammo bor hozir. Dunyo hamjamiyati hali rasman tan olmagan hukumat. Eng katta muammosi shunda. Masalan, Eron ham qo'llab-quvvatlagan shunchalik, lekin tan olmagan. Uni sababi, asosiy sababi men o'ylayman, shu Eron dunyo hamjamiyatini oldida shu Eronni qo'llab, Talibon harakatini qo'llab-quvvatlashini rasman isbotlamasligi maqsadida bo'lishi mumkin bu narsa. Xayrixoh bo'lsa ham, masalan, lekin unga qarshiligini dunyo hamjamiyatida rasmiy o'zini pozitsiyasini belgilash maqsadida hali tan olmagan. Rossiya ham xuddi shunday masalan deb o'ylayman masalan. Chunki rasman tan olishi uni rasmiy qarashlarini belgilab beradi-da. Hozir rasman men tan olmasligi
Masalan, demak u harakatni qo'llab-quvvatlamasligi bo'ladi. Bu albatta dunyo hamjamiyatida o'sha siyosatda muhim ahamiyatga ega. Bevosita chegara hududida bo'lgan mojarolar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, albatta bu mojarolarda manfaatdor tomonlar ikkala tomon emas, ko'proq. Bu yerda bu mojarolar yuz berishiga asosiy manfaatdorlar tashqi kuchlar. Tashqi kuchlar. Chunki Afg'oniston har doim kimni qaysidir bir nima deymiz? Qurolli mojaroga aralashtirib uni kuchsizlantirish vositasi sifatida bo'lib kelgan. Masalan, Sovet ittifoqi o'sha 79-yilda boshlagan harbiy harakatlari 10 yil mobaynida Sovet ittifoqini qulashiga sababchilardan bittasi bo'ldi masalan. Sabablardan bittasi bo'ldi. İqtisodiy o'sha inqirozga yuz tutishiga sabablardan bittasi bo'ldi. Siyosiy inqirozga yuz tutishida sabablardan biri bo'ldi. Jumladan Amerika Qo'shma Shtatlari o'sha NATO o'sha koalitsion kuchlar bilan qilgan harakati juda ham kutilgan natijalar bermadi masalan. O'sha oxir oqibat o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari qo'ygan o'sha hukumat masalan birinchi Hamid Karzay, keyin o'sha Ashraf G'ani mana hozir u hukumat yo'q hozir. U rasman tan olingan hukumat bo'lsa ham rasman hozir yo'q deyarli. Jumladan bu yerga agar masalan Eron shu hududda agar bir qandaydir qurolli bir mojaroga aralashib qolsa, kirishib qoladigan bo'lsa, demak bu Eronni susaytirishga sababchi bo'ladigan omil bo'lishi mumkin-da. Shuning uchun ham bu mojaroni kelib chiqishidan manfaatdor kuchlar ko'p deb hisoblayman. Aynan ikkala davlatning manfaati yo'q deyarli. İkkala davlatning manfaati bu o'zaro kelishilgan holda suvdan foydalanish. Buni ikkala davlatni o'ziga qo'yiladigan bo'lsa, buni kelishishi mumkin. Agar boshqa kuchlar aralashmasa, ikkalasi kelib olishiga men deyarli 100% ishonaman. Bunga misol uchun ko'proq men Eron tomonga ishonaman, chunki Eronda misol uchun o'sha diplomatik yo'l bilan muammolarda o'zini manfaatlarini diplomatik manfaatlariga, maqsadlariga diplomatik yo'l bilan erishishga bo'lgan intilish kuchliroq. Masalan, qurolli kuchlarni ishlatishga, chunki u Eron bir paytlar masalan Eron-Iroq urushida juda ham katta talofat ko'rgan. Xalqi urushni xohlamaydi. Hukumati ham xohlamaydi bu narsani. Ko'proq shuning uchun diplomatiyaga murojaat qilishga ko'proq intiladi shu narsaga deb o'ylayman. Endi Taliban harakati bu yerda qanday desam bo'ladi? Aslida ularga ham kerak emas. Chunki ularning asosiy maqsadi hozir o'zini pozitsiyasini mustahkamlab olish asosiy. Hali ham juda ham nozik pozitsiyada ular. Masalan, hali mustahkamlab ola olmayapti. Iqtisodiy hali ham o'sha inqiroz yuz beryapti. Iqtisodiy juda xalq qiynalyapti, xalq masalan qiynalyapti. Hukumatni o'zi ham asosan hokimiyat Afg'oniston hozir o'sha gumanitar yordamlar, o'sha tashqi kuchlar ajratgan o'sha mablag'lar hisobiga yashayapti degan nima bor. Asta-sekinlik bilan o'sish bor albatta. O'sha savdo-sotiq asta-sekin yo'lga qo'yilyapti. Atrofda o'sha mintaqadagi qo'shinlar bilan jumladan bizning mamlakatimiz bilan ham misol uchun savdo-sotiq rivojlanishi bor. Eron bilan ham mana yuqorida bir gaplashib o'tdik. Masalan, Eron bilan ham haligacha masalan o'zaro savdo-sotiq miqdori 2 milliard AQSh dollari miqdorida o'zaro savdo-sotiq. Bu yaxshigina miqdor. Afg'oniston uchun albatta Afg'onistonda qolgan nisbatan olganda ancha salmoqli hisoblanadi. Haligacha shunchalik misol uchun mojarolar bo'lsa ham savdo-sotiq o'sha iqtisodiy munosabatlar yuz beryapti masalan. Shu sabablardan kelib chiqib men yana bir ishonch bilan aytishim mumkin. Agar tashqi kuchlarda manfaatlari bo'lmasa, bu davlatlar o'zaro o'sha suv masalasini o'zaro yechib olish salohiyatiga ega. Endi dunyo miqyosida chuchuk suv miqdori kamayib boryapti. Bu isbotlangan masalan. Bu kamayish bizning mintaqamizda eng yuqori darajada. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Birinchidan suv manbalari kamayib boryapti. Iste'mol oshib boryapti. İlojimiz yo'q.
manbalar qayerda bo'lsa, biz o'shalardan ular uje nima deydi, siyosatni ular belgilashni boshlaydi. Masalan, tabiiy boyliklar, mamlakatni tabiiy boyliklari degan tushunchamiz bor-a. Masalan, biz yer qaridan chiqayotgan masalan o'sha gaz boyligimiz, masalan, bizning milliy boyligimiz hisoblanadi. Biz uni nima qilishimiz mumkin? Sotishimiz mumkin, to'g'rimi? Endi suv masalasi. Suv bizning mintaqada suv qayerda paydo bo'ladi? Suv daryo bo'lib, yomg'ir yog'ib tushgan suv emas. Asosan o'sha tog'da qor bo'lib yog'ib, o'sha yerda to'lgan muzliklardan erib tushayotgan. U muzliklar asosan qayerda? Masalan, bizning mintaqamizda Qirg'iziston, Tojikistonda, to'g'rimi? Afg'onistonda ham o'rtasi tog'li hudud. Afg'oniston ham tog'li hudud hisoblanadi. Afg'onistonda ham o'zining manbalari bor. Suv manbasi hisoblanadi. Afg'oniston hududi ham suv manbasi hisoblanadi bizning mintaqadagi. Endi uni hududida paydo bo'lyaptimi? Hozir misol uchun Qirg'izistonda ham shunaqa siyosat bor. Tojikistonda ham. Tojikiston boshlagan yo'q, Qirg'iziston o'zi boshladi. Suv bizning hududda paydo bo'lyaptimi? Bu bizning milliy boyligimiz. Biz sotishimiz kerak uni degan tushuncha paydo bo'ladi. Jumladan Afg'onistonda ham xuddi shunaqa. Tabiiy holda endi bunday olib qaragan. Suv o'zi kamayib ketyapti. O'ziga yetmasa boshqasiga bera olmaydi. İkinci mesele var. Afganistan, mesela endi şunca yıl uruş janjallar bo'ldi, başka albatta hozir Taliban'da asosiy maqsadi ular o'zlari misol uchun rasman e'lon qilishgan, misol uchun Afganistan'da tinchlikni o'rnatish, taraqqiyot o'rnatish, islom yo'nalishida fundamentalizm mamdu baholashyapti. Hozircha ularning qarashlari shunaqa. Keyinchalik masalan u İslom fundamentalizm masalan Eronda ham shunaqa. Shia yo'nalishida bo'lsa, Eronda ham shunaqa. Afg'onistonda sunniy yo'nalishda masalan. Olib qarasak, Saudiya Arabistonida ham fundamentalizm, Vahobiy, sunniy Vahobiy yo'nalishda. Fundamentalizm juda ham yomon deb aytishimizga ham yetarli asos yo'q. Chunki masalan u yerda ham rivojlanish bo'lyapti. Fundamentalizm degani bu hamma yo'q rasvo bo'ldi degani emas. Boshqacha qilib aytaman. Afg'onistonda ertaga masalan Talibonni kimdir rasman tan olib yoki tinchlik o'rnatilib, ertaga rivoj topib, farovon hayot boshlanmaydi deb aytmaymiz. Masalan, shunga umid qilamiz albatta. Qancha tinchlik bo'lsa, qancha farovon, qancha iqtisodiyot rivojlansa shuncha yaxshi. Lekin albatta rivojlanish nimani talab qiladi? Resurs talab qiladi. Resurs suv bu strategik bizning mintaqamiz uchun hozir juda ham haligi nima deydi dolzarb muammoga aylangan strategik resurs. Ya'ni resurs kimniki bo'lsa, o'sha sotish kerak degan tushunchalar mana shu mojarolarga sabab bo'ladi. Albatta bu tushunchalarning hammasi ko'pincha o'sha aytganimizdek boshqa uchinchi kuchlarga bu richak sifatida foydalanishga asos bo'ladi. Undan foydalanishga albatta harakat qiladi ular. Shundan foydalangan holda har xil muammolar keltirib chiqarish, boshqarish oxir oqibat nafaqat suv, mayli suvni o'zlari hal qilsin, bizga boshqa resurs kerak deydi masalan. To'g'rimi? Boshqa resurslarimizni shuni hisobiga olish. Biz o'zaro muammolarimizdan o'zlariga foyda qidiradi-da, boshqacha qilib aytaman. Asosiy maqsad shu. Masalan, o'sha Eron bilan o'sha Gilmend daryosida, masalan, qaringda, richakni qanaqa qoldirilgan? Amerika Qo'shma Shtatlarining taklifi bilan suv ombori qurilgan. Masalan, to'g'rimi? Endi olib qarasangiz, suv ombori, mana bizda ham qancha suv omborlar quryapmiz, masalan. Yomon emas-ku, yaxshi-ku suv ombori deyishimiz mumkin. Suv ombori borligi o'zi richak. To'g'rimi? U Amerika Qo'shma Shtatlari taklifi bilan qurilgan maqsad nima? Ko'ryapti, aytdim-ku, juda bir uzoqni ko'zlab ish qiladi. U suv ombori qurilsa, demak, nima qilish mumkin? Suvni boshqarish mumkin. Aynan masalan, suv qachon kerak bo'ladi dehqonchilik uchun? Urug'ni sepgandan keyin sug'ormasang urug' chiqmaydi. Qurib qot yo'q bo'lib ketadi. Chirib ketadi. Bir oy suv bermasang, chirib yo'q bo'lib ketadi. Bir oyda suvda ushlab turish uchun, suv bermasdan ushlab turish uchun bitta suv ombori yetarli. Tushunyapsizmi? Richak qanaqa?
U suvambor hozir uje nima harakat emas, uje loyga to'lib qolgan, tam har xil fikrlar bor. Nu endi hali aniq fikr emas bu. Aniq isbot emas. Aynan shu masalada masalan nimaga Taliban İranlı mesela talabiga borib o'zini ekspertlarini kirgizib o'sha suvomborida suv bor yo'qligini, haqiqatda suvning miqdorini o'lchashga ruxsat bermadi. Nima uchun ruxsat bermadi? Arzimagan narsa. Masalan, deb olib qarasiz. Keldi, ekspertlar ko'rdi, haqiqatda shunaqa ekan, so'ng qaytdi, so'ng kelishib ketishi mumkin masalan, to'g'rimi? Nimaga ruxsat bermadi? Talibonning ba'zi bir harakatlaridan men xulosa qilishim mumkin, ular unaqa qilmaslik kerak edi o'zi aslida. Ularni misol uchun o'sha harakatlarini oldindan ana qiladigan. Demak, bu yerda qandaydir boshqa qandaydir sabablar bor-da. Anig'ini bilmaymiz, boshqa sabablar borki, demak, o'sha narsaga ruxsat bermay yoki maslahat berilmadi ularga. Yo, maslahat bermaymiz uni ko'rsatishga degan qandaydir ko'rsatma bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Misol uchun Rossiya, masalan, o'zimiz ko'rib turibmiz, deyarli 80% masalan bitta odamni fikri bilan siyosat yuritadi misol uchun. Albatta, u ham o'zini 80% deyarli bitta odam masalan. Hozir endi shunaqa aytilyapti, avtoritar davlatga aylanib qoldi deb aytilyapti. Endi qanchalik bu to'g'ri, men bilmayman. Men ko'proq shunaqa bo'lyapti masalan. Amerika Qo'shma Shtatlari unda emas. Uchinchidan ham uni nimas tizimda, u yerda tizim ishlaydi. Tizim. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, ular masalan bekorga, masalan birinchi prezidentimiz aytgandek, mushuk avtoga tekinga chiqmaydi. Hamma narsa tekinga masalan seni qo'riqlab beraman demaydi, deydi-ku. Tekinga nimandir qilib beraman demaydi. Dunyoda, dunyo hamjamiyatida shunaqa aytilgan-ku, aytganlar masalan. Amerika Qo'shma Shtatlari demayman, bu yerda kollektiv manfaatlar yotadi ko'proq. O'sha g'arb davlatlarining manfaatlari desek to'g'riroq bo'ladi menimcha. Ko'proq shu g'arb davlatlarining hammasining manfaatlarida ko'proq Amerika Qo'shma Shtatlari harakat qiladi, o'ylayman. Oxirgi Rossiya-Eron munosabatlaridan sochi ozgina xulosa qilishimiz mumkin, xulosa chiqarishimiz. Qanchalik to'g'ri, lekin noto'g'ri bo'lishi ham mumkin bu fikrim. Biroz sovuqlashgan ananani ko'ryapmiz-da masalan, biroz Eron Rossiya o'rtasidagi munosabat. Bu kelajakda agar mana shu munosabatlar sovuqlashish tarafiga ketadigan bo'lsa, Rossiya albatta bu richakdan foydalanishi turgan gap. Foydalanishga harakat qilishi turgan gap. Foydalana oladi deb ayta olmayman. Foydalanishga harakat qilishi turgan. Endi har xil yo'llari bor. Juda ham ko'p yo'llari bor. O'sha endi nima deyim? Siyosiy o'sha bevosita misol uchun Talibonlarni qo'llab-quvvatlash, ularni misol uchun tan olib, ularni misol uchun bevosita yordamchisiga aylanish yoki misol uchun orqasida turgan suyanchig'iga aylanish siyosiy misol uchun orqali amalga oshirishi mumkindir balkim. Tushunyapsizmi? Yoki boshqacha qandaydir maxfiy usullar bilan amalga oshirishi mumkin. To есть bular hammasi siyosat, umuman dunyo hamjamiyatidagi hozirgi siyosat juda ham tez o'zgaryapti. Ko'rib turibmiz, hozir ayniqsa hozir juda ham bir tahlikali, juda ham tez o'zgaruvchan, oldindan bir narsa, bir aniq bir fikrlar bildirish juda ham murakkab bo'lgan jarayon hozir juda ham sharoit shunaqa biz aytamiz-ku, ta'sir doirasi ta'sir doiralari o'zgarayotgan holat. Bu yerda Eron o'zini misol uchun siyosatini yuritishga harakat qiladi. Rossiya Federatsiyasi o'zini ta'sir doirasini yo'qotdi. Xitoy bu yerda juda ham katta o'yinchi. Xitoy yumshoq kuchi bilan masalan Talibonni iqtisodiy jihatdan juda katta qo'llab-quvvatlayotgan tomon bu Xitoy masalan. Ham siyosiy ham qo'llab-quvvatlashi bor. İqtisodiy tomondan ham qo'llab-quvvatlash kuchli masalan. Uni Xitoyda endi maqsadlari yana bor, boshqacha yo'nalish ular maqsadlari. Ularda ham katta bir muammo bor, o'sha uyg'urlar muammosi. Uyg'urlar muammosini yechishdagi bitta yo'llardan bittasi, ular endi ular hozircha ko'rsatayotgan yo'llardan bittasi o'sha Afg'onistonni rivojlangan, kuchli o'zini ichki siyosatiga, tashqi siyosatiga kuchli bir davlatga aylantirish o'zidagi o'sha ichki uyg'urlar muammosini yechishni bitta vosita sifatida baholab ko'rsatishyapti. Endi lekin Xitoy ham juda ham bir ayorona aniqlar o'tkazadi, siyosatlar o'tkazadi, yumshoq kuch bilan deydi-ku, misol uchun. Xitoy yumshoq kuchi degan gap bor. Shuning uchun
Uni rolini ham misol uchun inkor qilib bo'lmaydi, misol uchun. Xitoyning rolini ham bu yerda. Putin Rossiyasi Talibonga xayrixoh deb o'ylayman. Masalan, bevosita o'sha Taliban hokimiyatga kelgandan keyin eslangda bo'lsa, o'sha Taliban rahbariyati Moskvada uchrashuv o'tkazdi masalan. Nimaga? Degan savol tug'iladi. Nimaga? Demak, qandaydir bir yerda o'sha biz bilmagan maxfiy qandaydir kelishuvlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Qandaydir rejalar amalga oshirilgan, to'g'ris belgilangan bo'lishi mumkin. Aniq ayta olmaymiz. Lekin xatti-harakat ko'proq hozir Rossiyaning siyosati albatta hamma siyosatni olib borishga harakat qilyapti. Nu Rossiya hozir ko'proq o'sha eng katta bosh og'rig'i unda o'sha Ukrainadagi bo'layotgan voqea unga nisbatan bo'layotgan sanksiyalar bilan ovora. Shuning uchun ham o'ylaymanki, rejalar aniq belgilangan bir paytlar Taliban harakatiga o'ylayman shu xayrixoh ular, ularni endi siyosiy xayrixohda qo'llab-quvvatlaydi. Lekin ularni bevosita hali qandaydir amaliy bir ishlar, nima deydi, bir aktiv, faol ishlar olib borgan yo'q deb o'ylayman.